yariyil bo'lpdi intervyu bermaganimga assalomu alaykum yaxshimisiz zo'r <laughs> o'zigizh assalomu alaykum biza rosa tanladik kimga intervyu berishni to'g'risiyaxshimi shu sizni yoqtirib qoldim dedim mariyam tillayeva hozir munosabatinglar qanaqa man to'g'risini aytaman bekitmayman qachongacha dedim pichoq yeb yuraverasan bitta odam bo'lishi kerak hayotingda dedimda ketishimdan ikki kun oldin sevishimni aytdim nima qaysarlik qilsa dedim chida dedim qancha bo'lsa ham nega aynan u qiz odam sevib qolsa nimagaligini aytolmaydiyu интеллигентный прям пр высши н haddi sig'a oladigan odam kim sizda o'sha odam ожиданияdami ожидание yaxshi keldizmi assalomu alaykum zo' assalomu alaykum ishdan yugurib kelyapmiz m bugun suhbatga man bloger aktyor xonanda lilni taklif qilmadim ichida sterjeni bor irodasi mustahkam ozodni taklif qildim voy hech qaysi intervyuda bunaqa aytishmagan edi rahmat nimaga unaqa aytdim deb o'ylaysiz bilmadim balkim yaqinlardan eshitgandirsiz baribir jurnalistsiz bilsangiz kerak internetda man umuman boshqacha odamman hayotda umuman boshqacha oxirgi kunga kelib umuman boshqacha bo'lib qoldim ya'ni jiddiyroq kam gapiroq ko'proq eshitaman odamni ko'proq maslahat beraman shunaqa odamman hayotda hayotda man birinchi marta ko'ryapman sizni lekin kuzatuvchinizman yoqadi shunga ham ko'p kuzatganim uchun ham bilaman tanqidlar ko'p bo'ladi juda ham ko'p bo'ladi ularga siz o'sha irodangizni mustahkam qilib to'xtamasdan ijodingizni davom etayotganingiz uchun man shunaqa ta'rif bergandimda qanchalik chidaysiz qanchalik bu og'irligini ijodkor tushunadida siz ijod qilasiz lekin buni o'sha atrofingizdagilar to'g'ri qabul qilmasa shaxsigizga nisbatan teyadigan gaplar aytsa ijodkorga qiyin og'ir juda og'ir balkim ko'rayotgan tomoshabinlar buni tushunishmas lekin o'zligini hayotidan bitta kelib chiqib qarashsin bironta o'qishda o'qiyotgan qiz yoki bolaga o'qituvchisi qarab mana kiygan kiyiming nima tudim sudim deb gapirsa og'ir botadi yoki oltidagi dugonasi ensasini qotirib ketsa o'zi umuman uyimizda bitta oyimiz <imitation> akamiz ortiqcha <imitation> gap gapirsa qanaqa ko'tara olmaymiz manda shu narsa har taraflama bor shu bosim har taraflama deganda shaxsiy hayotimda ham ijodimda ham bor ijodimda ham keladi kuchli negativ keladi oyimdan ham keladi opamdan ham akamdan ham keladi yaqin o'rtoqlarim o'rtog'imni o'zi yo'q mani shu yaqinlarimdan ham keladi shu ds oxirgi kunda bu kuchayib ketdi buni soni kuchaydi o'zim kutmagan edim o'zim bilmagan edim bo'xtonlar ko'p gaplar ko'payib ketdi qanday chidaysiz bunga man bilasizmi bitta narsa aytaman faqat turamanda aytaman xudo deyman bo'pti hozir ber deyman qancha bersang ham roziman chidayman deyman lekin shuni evaziga deyman yaxshi sovg'a jo'natgin manga deyman sabr qilib kutaman deyman shuni yig'lab xudoga qarab aytaman yaqinda bitta relizni ko'rdimda o'sha qanchalik azob chekasiz va sizga kelayotgan kommentariyalar bilan montaj qilgansizda ham ta'sirlandim o'zizdan o'tganini o'zingiz bilasizda shunaqa payt nimadandir kuch olib yana davom etishga nimadan kuch olasiz qarang man sizga bitta gapni aytib beramanda hayotimni mana ertalabdan boshlanishdan to kechqurungacha bo'lgan vaqtini shundan tushunib olsangiz bo'ladi mana qarang ertalab soat o'n bir o'n ikkida uyg'onaman uyg'onib oyimni oldiga kelib o'ttiz minut ovqatlanaman иi gaplashaman o'ttiz minutda suhbatimiz oyim opam akam bilan davom etishni boshlasa уже bu konfliktga olib keladi qanaqadir уже ular kоmentariyangni o'qidik mana bunaqa gap aytishibdi anavi odam mana bunaqa debdi mana bu odam sanga mana bunaqa debdi у bu narsalar meni hisishni boshlaydida asabiylashtirib qo'yadi keyin man turamanda ketaman ko'chaga chiqaman ishimni qilaman komandadagi bolalar bilan yuramiz dushmanimizni nima qilayotganini bilib tursak ham kulamiz muxlisimiz yig'lab turgan joyida ham kelib rasmga tushaylik degan bo'lsa kulib turamiz kimdir kelib rasmga tushishidan oldin ustimdan kuladi eshitib turaman ha, anu, man anu, anu, haanv anviu a типа ko'rapsanmi ko'proq bu ishni o'g'il bolalar qiladi qara anu anai типаmana shunaqa gaplar keladi keyin oldimga rasmni tushishga man kulib turaman rasmga tushaman lekin eshitib turaman bu gaplarni hammasini chidashga harakat qilaman aytamanki xudoni menga bergan sinovi shu bo'lsa kerak chidashim kerak a vaqt o'tadi studiyaga boraman hozir qo'shiq aytishga harakat qilyapman lekin o'zimni xonandaman deb aytmayman bu shunchaki hobbida obunachilar soni ko'paygan sari o'shalarga bir yengillik berib turish man o'zimni xonandaman demayman shu ovozim kompyuterda to'g'ilab o'xshatib yubotib keyin do'stlarim bilan uchrashaman video olamiz plan qilamiz yillik oylik planlarimizni rejalarimizni qilamiz-da. и e shu bilan soat tong saharga 3-4 bo'ladi uyga kelaman hamma uxlaganda to'g'ri ge xonamga kirib ketaman ha. yechinaman yuzimni yuvaman i e, telefonimga qarayman smslarni ko'raman ko'raman atvet berayotganimga berib shu tepaga qarab yotaman kutaman shu telefonimda biron bir xabarni bugun qanaqa bo'ldi kun uh, qanaqa o'tdi kun uh, degan xabarni kutaman ertalab turganimda qanaqadir xabar ya'ni kimgadir kerakligimni doim his qilgim keladi his qilasizmi his uh, qilaman uydagilarimga kerakman lekin baribir uydagilaringizga uh, aytolmaydigan gapni aytolmaysiz manda yaqin do'st yo'q chunki do'stlarimdan juda ko'p man pichoq yedim man buni tushunib yetdim ya'ni do'stni ham tanlab tanlab qilish kerak ekan oxirgi kun manga shu narsa og'irroq bo'ldida i o'sha paytda man bu stresslardan chiqishim uchun aytdimki agar sen dedim shu narsaga tayyor emas ekansan ya'ni o'zbekistonni san o'zbekistondasan va obunachilaring o'zbeklar ko'tara olmayapsanmi negativni значит san dunyo yulduzi bo'lganingda ham ko'tarolmaysan deyapman chidashing kerak bu bitta davlat shunaqa bo'lyapti shunchagina kommentariya va shunchagina prosmotr va shunchagina layk ertaga seni boshqa davlatlar tanishni boshlaganda ularni soni ko'payadi и negativ ham shuncha ko'payadi unda nima qilasan o'zingni osib bo'ldirasanmi doimo o'zimga o'zim o'zim bilan o'zim ko'p gaplashaman keyin aytyapman to'g'ri chunki hozirgi kunda dubayga borib kelganimdan keyin arab indiya koreya yaponiya amerika afrika indoneziya podpischiklarimni orasida ko'payyapti ya'ni meждународный obunachilar ab, soni ko'payyapti buni qachon bildim o'tgan kuni прямой efir qilganda polni inglizlar inglizcha gapirishyapti arabcha inglizcha o'shanda e, tushundimda mayli ozod chida qachondir hayotingga shunaqa bo'ladi yaqin insoning hammasini qo'rqmasdan aytasan deymanda dey, chunki dey, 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 dey. uyimdagilarga ham yaqinimga ham man aytolmayman gaplarimni ichimda faqat o'zim bilan o'zim bo'lib qolganman hozir kun tartibingizni aytib berdingizda yolg'izligingizni yana bir karra o'zingiz tan olyapsiz a да tan olyapman charchamadingizmi yolg'iz bo'lishdan charchadim mani amerikada cho'cha deyman ularni tетя e deyman ular bir kuni aytdilarda menga yig'lab holdin holden deyapti типа shoshilmasan, shoshilma bir kun mana bunaqa voqea bo'lyapti kamila degan do'stim bor amerikada biz juda ham yaqin do'st bo'lganmiz va uni oyisini men techa deyman kamila mandan juda ham katta 26 yoshli qiz Biz do'st bo'lganmiz faqat bir kun kamila ishga ketdi ularni ham yaxshi biznesi bor ishga ketishdi yuring ozod biz bilan dedi kamila a oyisi e ishda ya'ni yolg'izlik deganingizga deganinizga da nima uchun shunaqa bo'lib qolganimni sababini Men aytdim yo'q men ishlashim kerak aytmayman-da. endi ular fikrlashi boshqacha-ku. yigirma yosh edi bu payt yigirma yoshli bola ey nima deyapti dedida chiqib ketdi uydan и chocha so'rayapti qani ozod ozod uyda ishlayapti chocha aytyapti qanaqa ish deyapti bilmayman ishlayman deb aytdi dyapti a bo'ldi dedida soat uchda abeddan keyin chocha o'sha toshkent anaqasi bor do'kon bor uyerda o'zbek narsalarni bozorlik qilib uyga kirib kelsa man planshetda kompyuterda o'tirib ish qilayotgan bo'lganman o'tirdilarda oldimga nima qilyapsan dedilar man aytdim ishlayapman dedim o'sha voqeani eslasam o'zimga anvi mundoy как будtо ruhim mundoq chetdan chiqib qaragandaky bo'laman o'sha voqeani eslasam и anaqa ko'nglim g'alati bo'lib ketadi mundoq aytyottilar nima ish qilyapsan man aytdim ishlayapman nima ishlayapsan kontent o'ylayapman dedim ideya qilyapman instagramga a bundan pul topasanmi dedilar ha pul topaman yaxshi pul topaman keyin nima qilasan oyimga uy olib beraman dedim keyin cho'cham aytyoptilar o'sha paytda shoshilma degim keldi senga deyaptilar quchoqlab san hali bolasan san yigirmaga kirding san o'ttiz e, besh yoshli odam emassan shoshilma san boladek yasha o'zingni yoshingga yarasha yasha odam o'ziga o'zini yoshiga yarasha yashamasa yaşa qiyin bo'lar ekanda o'zini yoshidan katta yoki o'zini yoshidan kichkina bo'lsa yomon ekan u narsa ya'ni o'zini yoshidan kichkina bo'lsa odamlar bu deтский pоняткa deydi hech kim mensimaydi o'zini yoshidan katta bo'lsa anaqa yolg'iz bo'lib qolar ekansiz уже hamma narsani tushunadigan qo'rqadigan bo'lib qolar ekansizda keyin shunaqada man faqat fikr xayolim mani shunda bo'lgan shoshmaslikka harakat qildingizmi hech mana sizga shoshmagin deb aytdilar yo'q nimaga balkim bu belgidir <laughs> mana aytyapsiz Alloh <laughs> bilan ko'p gaplashaman balkim sizga Alloh belgi berayotgandir shoshmaslik kerakdir balkim o'zingizni davringizda yashashingiz kerakdir to'g'ri aytdingiz dubaydaligimda mana shu yili ko'p siqildimda и o'zimga aytdim ozod san o'zing uchun yashashing kerak uy oldik hammasi joyida hamma narsani zo'r qilding hammasi xudoga shukur dedim hammada bus butuna dedim ha deyapman значит san endi o'zing uchun yashashing kerak o'zing uchun aylan o'zing uchun do'st qil o'zing uchun shunchaki hayotdan mazza qilib yasha dedim manimcha bundan keyin o'zim uchun bo'lsa kerak oyizlar sizga farzand sifatida qaraydilarmi biza oyim bilanchi o'rtoq deymiz bilaman buni eshitdim intervyuingizda aytgansiz turmush o'rtoqlaridan mehr kutmaganlari uchun man ko'p mehr beraman degan bir gapni aytganingizdan keyin manda shunaqa fikr tug'ildida oyizlar sizga farzand sifatida qaraydilarmi baribir har bir oilada kenja farzand bu erkatoy o'ziga yarasha tantiq bo'ladi savolni to'g'ri berdingiz oyim manga farzand ham qaraydi manimcha ko'proq turmushida mehr bergan insonga qaraganda ko'proq qarasalar kerak chunki rashk kuchli oyimni kim bilan do'st bo'lsam ham rashk qiladi qaysidir qiz bilan ham gaplashib ketib qolsam rashk qiladi qayergadir chiqib ketib qolsam ham rashk qiladi rashkichila oyim juda manimcha to'g'ri aytdingiz ikkalasi ham endi onam manimcha farzandla ham qaraganday qaraydi manimcha ko'proq anaqa manga mehr bergan shu farzandim deganday deb chunki uyda man bilan ko'p urushadilar и man bilan ko'p gaplashadilar ko'p urushsa то есть urushib qolsakp opam va akamni mensimaydilar ularni ham urushib tashlaydilar ular keyin manga telefon qiladi iltimos yarash sani deb biza yashaolmayapmiz deydi bo'pti deyman keyin sizni kayfiyatingiz oyimga ta'sir qiladi mani kayfiyatim opamga ham ta'sir qiladi chunki uyda shunaqada uyimizda shunaqa ozgina ya'ni mani oxirgi nuqta va oxirgi xulosa manga kelib taqaladi man aytaman qilaveringlar o'zinglar deyman farqi yo'q deyman lekin <Net> manga <estance> yoqmadi deyman keyin ular qilishmaydi u ishni tushunarli kelishib qilishga harakat qilamiz izohlarda negativlarni beruvchilar yosh bolalar emas erkaklar katta erkaklar katta yoshli erkaklar nima ularni jig'iga tegishini siz bilasiz bilaman chunki ular to'g'ridan to'g'ri to'ria to'g'gan shundan bir qanaqa o'zizga xulosami balkim aytdingiz bunga aaki balkim shu qanaqadir o'zgartirissam balkim to'g'ri bo'ladi degan bir fikrlar bo'lmaganmi sizda voye bunaqa kuchli savollar Shoshmasam, shoshmasdan bemalol beravering o'ylab olishingiz uchun ham chunki bu keyinchalik uh, saqlab qolinadigan narsada shu yerda shu narsani aytishim kerak degan bir afsus bo'lmasin intervyuni ko'rganizda o'shanga bemalol shoshmasdan payg'ambarimiz muhammad sallallohu alayhi vasallami ham gapirishgan to'g'ri hozir bu yerda ham aytishi mumkin mm, san o'zingni te ularga teng ko'rma да ular chunki payg'ambar gapirmagan hech kim mavlaga o'zimni teng ko'rmayapman просто aytmoqchiman o'zimda bitta narsa bo'ldida o'zimda bitta narsani sizga aytaman idealni qiling hamma ishni baribir xato topasiz mana o'zimdan man uzoqqa ketmaymiz o'zimdan aytaman o'zbek havo yo'llarida uz -ve. uchib kelyapman man aytyapman o'rtog'imga qarab shular deyapman ovqatni zo'r beradi deyapman o'rtog'im aytyapti mana ma, shuni kotletini yeyish uchun deyapti man o'zbek havo yo'llarida ichyapman bunaqa kotlet yo'q deyapti man aytyapman ha bo'pti aytyapti anaqai man undaq ovqat yedimda зубочистка yo'qda unda qara shirinlik qo'yibdi ovqat qo'yibdi hamma narsa qo'yibdi shu зубочистка qo'yib qo'ymabdi dedim shunchagina narsaga hamma narsani sig'diribdi dedim de. hey bo'lmapdi dedim de. o'zimni negativimni bildirdim man bundoq qarasam зубочиска turibdi lekin o'sha <muchos> pastki qismda salfetkani orqasida turgan ekan ya'ni siz bir nima demoqchiman bu gap bilan buyerda hech qanaqa reklama qilmayapman chunki bu yerda hech qanaqa reklama yo'q xatosi ham bor ularni masalan bir marta video oib chiqqanman rosa katta проблема bo'lgan stardea yomonlab hop keyingi tema bu то есть aytmoqchiman bitta narsaga siz boshqacha ko'z bilan Yani bir orqa tarafi bilan ham bitta qarab ko'rish kerakda hozir bilmasdan turib man bu soatimni siz bu tomondan ko'ryapsizda qanaqaligini qanaqa toshi borligini man bu yerdan betida nima emblemasi borligini ko'ryapman siz bilmaysiz bu yerda nima borligini lekin charchatadi sizni ezib qo'yadi bu narsalar siz bila turib shular shu narsaga qadam qo'yasizda doim mana videolaringizni ham qo'yganmiz har bir videoni olvossiz qaysi kamchilikni odamlar aytishini bilasiz lekin shu narsani qilishda davom etasiz yo'q man shunaqa odammanda nima qilay mani shunaqa yaratgand man mani o'zi man shu tabiatim shunaqa odamda ya'ni balkim yoshligimda qizlar bilan ko'p katta bo'lganim uchundir man o'zim bilaman o'zimni xarakterim qanaqaligini sal muloyim gapiraman ani нормальный o'g'il bola ko'p hingir hingir qilmaydida haman hingir hingirman e bilmadimma xudoga shukur xudo shunaqa yaratdi hayotimda ikkinchi bitta erkak kishidan eshityapman shu gapni bitta o'rtog'im ham bo'lardida u ham hammasi joyida o'g'il bola keyin mana shunaqa o'ziga nisbatan bitta tanqiddi gaplarni eshitgandan keyin o'tirib dardini aytganda nima qilay aliya degan opam bilan katta bo'lganman degan opam bilan katta bo'lib shunaqa xarakterim bor deb aytundida de. o'shanda man ta'sirlanundimda shunchaki tashqaridan ko'rib odamga baho berish bu juda yam eng katta xato ishda uni ichida nima bo'lyapti aslida qanaqa shu narsani qanaqa o'sgan boshidan nimalar o'tganini bilmasdan turib поверхностный baho hisoblanadida bu baribir bilmadim man o'rganib <laughs> ham ketdim bunaqa gaplarga to'g'risini aytsam bunaqa gaplar oldin menga og'ir botardi har kuni ko'proq yig'lar edim nimadan kuch olasiz energiyani kuchni shu negativlarga geroy bo'lib turib berasizda doim sizga o'xshagan kuchli aqli joyida bo'lgan odamlarga dardimni aytmaymanda lekin ular bilan ko'proq gaplashaman har kuni har soat har xil odam bilan gaplashaveraman shu energiyamni to'kib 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 tashlayman shu yo'q bo'lib ketsa energiyam deyman bo'ldi o'shandan kuch olaman man sizdan men hozir nimadir o'rganyapman man bekorga o'tirmayapman vaqtimni bekorga ketkazib yoki hozir intervyu beraman просsmotr ko'p bo'ladi mn yo'q man foyda uchun keldim ya'ni sizdan men hozir o'rganadigan narsam ko'p fikrlaringizdan gaplaringizdan har bitta odamdan o'rganasiz yomon odamdan yomonlikni o'rganasiz yaxshi odamdan yaxshilikni o'rganasiz har bitta odamdan bitta narsani o'rganish kerak deb o'ylayman kirib kelishingiz bilan bir yarim yil bo'ldi intervyu berganimga deb aytdingiz nega bir yarim yil oldin oldin nega kam intervyu berasiz yoqtirmayman nimani gapiraman dey man o'zimni yulduz deb tasavvur qilmayman o'lib ketay agar hozir ham o'tiribman ey xudo nimani gapiraman tomoshabinlar nimani ko'radi deyapman man mashhur odam bo'lmasam deyman shunaqa shunaqa tabiatim shunaqa bilmayman kimdir ham ki kelib rasmga tushsa man bula internetda ko'rib qolganda taniydi shunga bo'lsa kerak deyman bo'ldi <laughs> savollarni nega oldindan so'radingiz qo'rqdim <laughs> noto'g'ri savol savolga noto'g'ri not, not javob berib qo'yishdan qo'rqdim <laughs> o'shanga shuning uchun man aytdimda qo'rqmasdan ko'ngili xotirjam qulib kelaversin dedim qo'rqdim <laughs> chunki <laughs> aytdimku <laughs> boshida aytganday tanqidiy qilgim kelmadi intervyuni tanqiddan charchashdida odamlar odamlarga yaxshilik yumshoqlik to'g'ri hamma joy urush an такой agressiyaresiy kuchli agressiya masalan bitta kafeda o'tirasizu o'sha o'rtog'igizni oldiga borgancha baqirib kulib boring o'sha kafedagi hamma sizga shunaqa qaraydi bu jinnimi bu deb qaraydi shunaqa yomon qaraydi lekin like, hech kim qaramaydi bu bu xursanddir shuning uchun shunaqa deb bizada именно shunaqa boshqa joylarda unaqa emas bizada shunaqa nimagadir bugun ijodingizda prodyuseringiz bormi да nega produser emas direktorlar bor direktorlar direktorlar bor hal qiladi yo'naltirishadi международный piar uh, menejer bor уже bizada международный direktor bor уже bizada то bitta buyoqda emas уж е международный kompaniyalar bor prodyuserlari ko'radilar deganiga hamma narsaga o'zi erishgan bo'lsa hamma dyusr o'zi direktor o'zini miyasida bo'lsa nima kerak ekan bu bolaga hozir produser menejer noto'g'ri tushuntirganda direktor direktorlar bu intervyuni даже bilmaydi man просто kelishimdan oldin shunday yozib yubordim man intervyuga ketyapman man shu qizga mazza qilib intervyu bergim kelyapti bilmayman nima deb yozishgan иlи telefon qilib yozishibimi bilmayman o'zi ruxsat yo'q edi intervyuga manga sizlarda demak hammasi reja asosida hamma narsa reja asosida ketadi ya'ni hamma narsa chiqayotgan <laughs> qo'shiq chiqayotgan video rolik uchrashuvlar intervyular hammasi reja asosida A endi juda ham tezroq bo'ladi bu narsa то kuchliroq bo'ladi chunki boshqa davlatda ham ijod qilishga harakat qilyapman ya'ni imenно blogerlik modellik bo'yicha qaysi davlatlarda birinchi dubaydan boshlayapmiz hozir chunki dubayda kam bloger blogger kam influencer juda kam dubayda qaysi yo'nalish bo'yicha ketasiz Influencer model bloger shu toshkentda qanaqa bo'lgan be'sam uyerda ham shunaqa keyin sekin sekin aktyorlikni qo'shib boramiz qo'shiq xonandalikni qo'shib boramiz keyin undan keyin plan qilyapman tурsiyada undan keyin endi o'xshasa amerikada xudo xohlaa niyatingizga yeting nasib endi hamma kutgan savol bor Mhm. bilsangiz kerak o'zingiz. Mhm. bildizmi ikkita uchta savol beradi deb turadim endi o'sha uchalasidan bittasi bo'lsa kerak mariyam tillayeva qanaqa inson maryam man to'g'risini aytaman bekitmayman mariyam tillayevani intervyuda rasm chiqazasizlarmi albatta bekitmayman multik qiz man u qizni ko'rsamchi multfilm ko'rayotgandey bo'laman takoy multfilmda yolg'on yo'q jahl yo'q agressiya yo'q такой позитивный искренный qiz hayotda hamma narsaga ishonib ketaveradi hamma narsaga ishonib ketaveradi juda ham yaxshi qiz qo'li ochiq qiz qo'li uzun qiz masalan kimdir do'st bo'laman desa bo'ladi do'st qarshilik bildirmaydi man sobiq islom karimov prezidentini nevarasiman man zodagon oiladanman degan narsa vosh yo'q masalan shunaqa vaqt kelgan biza somsa ham olganmiz ko'chada yeb o'tirganmiz somsani mm -hmm. anaqa somsaxonaga kirib olganmiz ya'ni restorandana emas uyalmagan ai oshxonaga kirsa ovqatni hidi kelishi mumkinku endi baribir bular boy xonadondan bo'lishganku mm -hmm. sal anaqa deb kuzatsam yo'q -yo, uyalmagan olib mazza qilib yeganmiz hozir <laughs> <laughs> munosabatinglar qanaqa munosabatim yo'q qilishni ham xohlamayman nega <laughs> <laughs> Uh, noto'g'ri ish qildi chunki uh, sababi uh, bitta voqea bo'ldi buni hamma bilsa kerak pul yo'qoldi menda, uni auditoriyamga aytdim man o'shani bu yolg'on deb chiqdi a unda mani shaxsiy kontaktim bor-ku. Hmm. telefon qil menga. telefon qilsa bo'ladiyu nima bo'ldi nima bo'lyapti hmm. ozod agar bu PR bo'lsa menga et men shu piaringga qo'shilay desa men o'zim unga zo'r piar qilib berardim rostdan o'ziga ham aytdim telefonda ikki haftadan keyin shu video chiqazdi mani gapirib maryam tillayeva ikki haftadan keyin man gaplashdim telefonda maryam sanda kontaktim borku nima uchun manga telefon qilmading hmm. yo'q deydi erimbi degan programma bor hozir buni ham bu mavzuni tugatgandan keyin aytib beraman puli qaytarib bermaydi ular bermaydimi o'g'irlamaydimi nimadir dedi hmm. man isbotlab berganimdan keyin o'y man moskvada blogerlikda o'qiganmanda moskvada blogerlarda shunaqa strategiyalari bor deyapti uni man ham bilaman deyapman lekin yulduzni ham o'zini shaxsiy hayoti bor yig'ladi degani u konsert ko'rsatyapti degani emasku hozir ham yig'lashga qo'rqasizda konsert ko'rsatyapti deydida odamlar даже м hayotda ham yig'lashga qo'rqib qoldim odamlarni oldida yaqinimni oldida hozir yig'lasam deyman o'ylaydi u artistligingni qilmagin deydi de. sahnada qilasan deydi shu gapdan qo'rqaman man ani yuraklarim ezilib ketadi aktyorligingni qilgin deydi kimnidir masalan nimadir qilmoqchi bo'lsang hayotda aktyorligingni qilgin bu nima bu gap bu qanaqa xunuk gap bu qanaqa bu isqirt gapda bu xunuk gap bu biz faqat sahnadamiz biz faqat kamera oldidamiz bizani nima o'zimizni shaxsiy hayotimiz yo'qmi bizla yig'lamaymizmi biza hojatxonaga kirib o'tirmaymizmi hamma fikr o'ylasa kerakda biza umuman ovqat yemaymiz bizani qornimiz вечно to'q biza идеalьный odamlarmiz biz doim kulib yurishimiz kerak biza yig'lamaymiz bizani jahlimiz chiqmaydi biz pulsiz qolib ketmaymiz biza moshinasiz qolib ketmaymiz biza mashhurlar doim odamlarni mensimaydigan darajadamiz odamlar shunaqa o'ylashadi если hozir qayerdadir yig'lab bering yoki yurakdan nimadir qilib bering artist deydi yaqinlaringiz <laughs> ham shu gapni aytadi xalqku mayli yaqinlaringiz <laughs> ham shu gapn ytadi keyin o'zingizi qayerqa otasiz bu gaplarni <laughs> eshitgandan keyin bitta o'zizsiz ko'chaga chiqing desangiz ko'chada bu gap ko'chadan chiqib uyga kelsangiz uyda bu gap o'rtadasizda nima qilishni bilmaysiz faqat keyin o'zigizga o'zingiz yig'laysiz o'zizga o'zingiz gapirasiz mana shunaqa bo'lib qolar ekansiz mariyam bilan shunaqa bo'ldi tushuntirdim intervyu ber dedi intervyuda tushuntirib berd shu narsani dedi man aytdim o'ylab ko'raman dedim lekin bermadi hnkishu savolim bor edi chunki x ommaviy taklif qildi intervyuga yani. ma... qildi man yo'qman lekin man maryamni mayli mani yomon ko'rsin menga yoqadi u qizni ijodi juda hmm. yam stilniy fotosessiyalari o'zini tutishi burni bo'yi uzun как творческий человек я очень уважаю очень даже buni ko'pchilik piar ham da o'rtanglarda bo'lgan holatni aslida siz tarafdan bu piar emas yo'q вообще piar emas manga manga emas pиар to'g'risi manga kerak emas pir man уже piar qiladigan vaqtdan o'tdim mani уже o'zimni auditoriyam bor просто shunaqa gapirgim kelyapti просто она девушка qiz bola qiz bola bilan не gapirdigizku ну bir marta ai boshqa gapirmaymn o'sha gapirgan gapimni ko'rishsin или o'sha gapni qo'yib bering lekin man intervyuda boshqa gapirmayman chunki u qiz bola man uni hurmat qilaman ijodini yaxshi ko'raman все u qiz bola u ham gapirmayapti u ham to'xtatdi gapni balkim u ham mani hurmat qilar bilmadim lekin man maryamni yaxshi ko'raman nimasini yaxshi ko'raman bu gapidan keyin yaxshi ko'rib qolmadim man просто ijodini yaxshi ko'raman mani gapirgandan keyin man odam jihatlarma yomon ko'rib qoldim buni lekin yaxshi ko'rishim uni yani ijodi kontenti rasmlari qo'yayotgan videolari kаk bloger sifatida hurmat qilaman все qolgan narsasi u o'zini hayoti tushundim mubina qo'shig'izda ishtirok etish kerak edi Kocamızın şekli bir kız var yok kan muzlabdı da yüzleri kırmızı Tan. yulduz rajabova o'zi tushish -huh. kerak edi birinchi keyin yulduz bilan juda ham yaqin do'stmiz va bilan yulduz aytdiki maryam qilgin dedi nimaga dedim tushging kelmayaptimi desam tushgiz kelmayaptimi dedi keyin yo dedi sizlar şey de. dedi hozir video qo'ygansizlar o'sha paytda bizar как будто sevishayotgan video qo'ygandikda qo'yolsa kliping вообще dahshat ketadi дa dedim telefon qildim Maryamga. maryam dedim shunaqa tushasanmi desam davay dedi endi давай deb просто aytdi deb o'yladimda keyin man tushuntirish o'tdim syomka qachon bo'ladi qancha vaqt bo'ladi qanaqa bo'ladi deb tushuntirdim I aytdim Kak do'stingga yordam berganda yordam bera olasizmi? chunki klipga 10 ming ketyapti 10 ming 10 ming ketdi 10 ming ketdi 10 ming min ketdi shungai pulim yo'q senga to'lashga dedim mayli dedi ho'p dedi roziman dedi syomkadan bir kun oldin telefon qilyapti yo'q tushmayman nimaga nima dedi ikki soatga boraman dedi hmm. smsi bor adashmasam manda telegramda ikki soatga boraman dedi man aytdim jinnimsan deim fotosessiya ikki soat bo'lmaydiku dedim bitta rasmga tushish ikki soat bo'lmaydiku bu целый bitta klip haqida gap ketyaptiku uch to'rt minutlik klipga biz ikki kun syomka qilyapmiz desam ikki soatga telefon qildim tushuntirdim san главный geroинаsan deb tushuntirsam ha bo'pti da bo'pti man bilmabman uzr bo'ldi boraman dedi bo'ldi ho'p dedimda de. ertalab beshda turdim yuvindim oltida shunda vannada edim звонок bo'lyapti menejerdan olsam mariyamni mazasi yo'q borolmaydi <laughs> <laughs> aktrisani qayerdan topasiz endi voy butun komanda kutyaptiyu butun komanda kutyapti man shokda nimaga deyapman mazasi a man kecha ko'rdimku restoranda ediku desam yo'q mazasi yo'q tushunarli dedim bildingiz aslida tushunarli nima bu man bilaman nima bo'lganini ko'rganman ну baribir bu kamerani oldida aytadigan gap emas chunki o'sha kafeda o'zim ham bo'lganman ko'rganman nima bo'lganini keyin bo'pti dedimda telefonni o'chirdim yana qilishdi dushanba kunga qoldir chunki shanba kuni bo'lyotdi syемка dushanba kunga qoldir 10 ming beramiz dedi Nech pul ketyapti klipga dedi 10 ming dedi. 10 ming beramiz dedi dushanba kunga qoldir dedi Men aytdim pul bilan dedim odamlarni mehrini dedim sotib olmaysan dedim 50 ta odam dedim syomichni plashatkada de, kutyapti bizani dedim ular bizani yaxshi ko'rishadi ular hammasi skidka qilib berib ishlashyapti bizani hurmat qilgani uchun dedim. rahmat dedimda dedi. telefonni o'chirdim menejeriga aytib menejeri bilmayman bu gapni aytganmi maryamni o'ziga aytmaganmi balkim xabari ham yo'qdir maryamni chunki u paytda boshqa menejer edi chunki u menejeri juda ko'p gap gapirgan man haqimda то og'zi shaltoq edi u menejerni keyin nima bo'ldi shahloga telefon qildim blogerga shahlo alijonovaga uxlamayotgan ekandek baxtimga bo'ldi boraman dediyu shundoq keldi oldik klipni xursand bo'ldim shu klipimga tushmagan undan keyin ham lekin ishonasizmi xafa bo'lmadim xafa bo'lmadim gaplashdim o'shanda ham gaplashdim m ortiqcha вот gram gapirmadim ozi oshiribyati oshiri ubordi pulim yo'qolganda voy siz bilmaysiz nimalar bo'ldi hozir o'shani ham gapirib beraman m o'zi o'shani aytish uchun ham keldim chunki xalqni og'zida gap ko'p o'zimdan hali aniq gapni eshitishmadi hech kim Gen, kelamiz bu mavzuga hali keyin gapiryottida уже oxiri gapirdimda man sani gapirmayapmanku dedim turmush o'rtog'ing bilan ajrashganingni kimdir bilan bo'lganingni men gapirmadimku dedim hmm. nima uchun san gapiryapsan dedim и bo'ldi shu bilan tema yopildi lekin klipga kelmaganini u uh, sizni pul to'lamaganingiz sabab deb ko'rsatdi mayli uniki to'g'ri shunaqa deb hisoblaylik mayli tushunarli ertaga baribir qachondir haqiqati chiqadi bu dunyoda bo'lmasin u yoqda chiqadi man qanaqa qilib pul to'layman qanaqa qilib to'g'ri man pul to'lamaganman to'ppa to'g'ri lekin u ho'p tushaman dediku agar manga aytsa man man нормально tushunaman u narsani типа ozod pul bermasang man tushmayman desam оке тогда deyman все ладно deyman xafa ham bo'lmayman klipga tushmaganiga xafa bo'lmadimku pul pul bermaganimga u tushmaganiga xafa bo'lamanmi man masalanda yo'q shunday aytdim bo'pti dirdim a o'zi aytmadiku pul bermasang tushmayman demadiku anchadan keyin aytyapti manga pul bermadi tushmadim voy videodagi gaplari esimga tushib ketyapti to'g'risi pulim bo'lmasa dubayga borma mana shu mavzuga ham yetib keldik dubayda nima holat qanaqa bo'lganini biza ko'rdik o'zizga so'zingizdan eshitdik lekin aslida aslida haqiqat nima chunki u videolar kesilib kesilib qo'yilgan edi olti minutlik video edi bir yarim minutlik qo'yilgan to'qson minutlik qo'yilgan ekan nima bo'lyapti qarang yigirma sakkizinchi dekabr man toshkentdaman toshkentda biza o'ninchi martdan beri dubaydan uy qidirdik uy chiqmayapti qimmat qimmat chiqyapti endi man xohlagan uylar qimmat chiqyapti oyiga juda qimmatda bitta moshinani puli chiqyapti bir oylik munoq <mukurim>, manmuno qilman yigirma sakkizinchi kuni bitta uy chiqib qoldi oxiri ikki oyligini to'ladim o'n to'rt ming dollar сразу to'ladim и u o'n to'rt ming dollarni ichida e, wifi nalog palok birnimalari bor edi lekin pulimni hammasini yechib olmagan edim o'sha paytda то есть hammasini to'lamagan edim man yarmini to'laganmidim ну to'lagan edimda короче ну o'n to'rt ming yo'q bo'ldi qanaqa qilib bo'lyapti u nasa yigirma sakkizinchida erimbi degan e -E programmani manga tavsiya qilishdi bu programma ıı, zo'r dedi umuman aldamaydi dedi butun dunyo ishonadigan dedi haqiqatdan shunaqa programma man bilmayman u yerda xaker bo'lganmi u odam siz pasportlaringizgacha jo'natasiz idlaringizni ko'rishadi yuzingizni selfi qilib jo'natasiz u programmaga key u programma pulingizni qabul qiladi undan keyin sizga o'sha uyni egasi yozadi o'sha programmadan yozadi boshqa joydan yozmangdi o'sha programmani ichida yozishasiz man kolxoz bo'lsam man u programmani vashe bilmayman yozishyapman u bilan man pul to'lab bo'ldim yozyapti manga whatsappdan yozgin deyapti man pul tashlaganingni tekshirishim kerak а самом деле uy egasi whatsappdan yoz deyishga haqqi yo'q ekan a man kolxoz ishonganman yozganman whatsappdan u manga aytyapti id raqaming vizangni rasmi karta и o'zingni e, rasmingni jo'nat man hammasini jo'natyapman tk nimaga desam haqiqatdan sanga pul tushganligini biza tekshirishimiz kerak deyapti sandan tushdimi или boshqa odamdanmi bo'pti ho'p tashladim hammasini ko'rdedi tushdi dedi man beshinchi yanvarda kirishim kerak uyga manga aytyapti ozod sandan bitta iltimosim bor azad deydi sandan bitta iltimosim bor e, uyga o'n birinchi chislo şey kuni kiringlar 11 birinchi yanvarda nega desam uyda deyapti oldingi yashagan odamlar idish tovoni sindirishgan mebellar <laughs> singan yaxshi ahvolda emas Men senga yangilab berishim kerak 2 oydan 2 oy yashar ekansizlar <laughs> sizlar deyapti kopi kelyapsan chunki viza 2 oylik edi u paytda yaqinda vizani olib tashladi 1 oylik yana qo'shib qo'ldi bo'pti dedimda keyin aytyapti ikki ming dollaringni senga qaytarib beramiz deb yozdi. ingliz tilida yashayapma man aytyapman xursandman man oyi qarang ikki yarim ming dollar skidka qilib beryapti shundoq uyga deyapman hmm. тупойmanda qarang soddaligim man aytyapman yordamchim dubayda bor deyapman ol oladi sandan desam shart emas deyapti uyga kelganingda de stulni ustida turadi pul chunki erimbidan olgan uylaringizni hammasi libo resepsionga kod yozadi kodga kod bilan kod ola, siz olasiz kalitni resepin libo uyda eshigida kod bo'ladi tersangiz kirasiz sizga yozib yuboradi kodini uy egasi xozayin biza boryapmiz yaxshi otelni oldik bron qildik ko'p pul ketdi yozishyapman u bilan kun ora u aytyapti da hammasi joyida sizlarni o'n birinchi kun kutamiz sudi um man aytyapman manzilni yoz deyapman manzil programmada borku deyapti ha ko'rgandim deaman shax zaid nimadir deb yozilgan shu bo'lsa kerak deb qo'yverdim bo'ldi keyi aytyapti bir kun oldin deyapman aytsang kerak qayerdaligini nomeri desam ho'p deyapti aytaman ha да конечно aytaman degan narsa qilyapti ingliz tilida bo'pti ho'p deyapman bir kun oldin yozyapman yozmayapti o'sha kuni yozyapman ertalab blokka tiqib bo'lgan mani whatsapdan man аdaman oyim oldimda biza o'sha kuni abedda chekout qilishimiz kerak kartamda ikki yarim mingmi ikki ming dollar visza kartamda pul qolgan oyimlarga shopping qilinglar deb ozginasini типа kartamdan ishlatinglar deb berganman ular bilmaydi yo'qolganidan xabari yo'q man o'rtog'im bilan politsiyaga ketyapmiz shunaqa bo'ldi deb dubay politsiyasi aytyapti sizlar bu pulni o'zbekistonda to'ladinglar biza hech qanaqasiga yordam qilishga harakat qilamiz lekin o'zbekistonda to'ladinglar dubay ichida to'langanida biza ko'proq anaqa bo'lar edi lekin hozir sizlar o'zbekiston programma o'zbekistondan to'ladinglar i bu erimbini biza bilmaymiz deyapti и naqd bermagansizlar deyapti hech nimani keyin o'sha payt televizorda gaplashar ekansiz politsiyasi bilan xonaga kirasiz живой odam bilan gaplashmas ekansiz televizor televizorda kamerada politsiya siz bilan gaplashadi uyi building nechchi deyapti man aytyapman bilmadim deyapman ya'ni dom nechinchi dom deyapti bilmadim qaramadim deyapti tover nechi deyapti bilmayman qaramadim rayonchi deyapti a hozir ah, qaradim deyapman mundaq de. rayon turibdi building tovr yo'q nomi ya'ni Bu buит мошенник bo'lgan tushundingiz building bilan tovrni nomi yo'q moshенниk shunaqa qiladi agar building bilan tovrni qo'ysa anavi beldini tauriga boradida o'sha kim qurgan bo'lsa o'shani abjagni chiqarishadida sani nomingdan foydalanishyapti san pulni to'laysan deyishi mumkin yana ham e bilmadim yo'qde nomi bo'ldi o'zingda ekanku ayb ko'rmadingmi dedi biza endi shu qilyapmiz chiqdik politsiyadan yaxshiyam moshina olganmiz arendaga moshinamni haydab yuribman arendaga uy qidiryapman yig'layapmanda shunaqa yig'layapman endi no. o'zbekistonga aloqaga chiqdim bu yoqda bankimda shot raqamimda pulim bor ketishimdan oldin solib ketgandim hamma pulimni kerak bo'lganda man olib olaman kelib ketib olib yuraman degandim katta qismini tashlab ketandim tashlanglar desam san o'zing kelmasang bu pul tushmaydi deyapti akang de de kelsa ham deyapti tushmaydi deyapti san o'zing kelasan bankka qo'l qo'yib olasan osha <laughs> man battar shugan edam emotsiyada bo'lyapmanda o'n to'rt ming dollar man boyvachani bolasi emasmanda или mani oyiga manga pul beradigan odam yo'qda har oyimda tiqib turadigan odam yo'q unaqa odam man o'zim topgan pulimga an ko'zimni oldidan o'tyottida yana u paytda manga heyt ketyotgadi odamlar so'kyotudi mani rosa gapirishyotdi u ham kelyottiyu miyamga ke. anaqa bo'ldida ko'tarilib ketdida hammasi hammasi bittada kelyottida keyin yig'lab yubordim video oldim padpischiklarimga mm. aytay okay, shu gapni keyin aytdim pul tashanglare pul tashlashdi keyin общий поdpisчhiklarimni hammasi o'n ming so'mdan tashlasa ham juda katta pul bo'ladi и biza xudo xohlasa bu yoqdan problемаlarni hal qilamiz hammaga rahmat keyin buni bank ko'rgan bankni kattasi ko'rgan aloqaga chiqyapti bizaga главный менеджер aloqaga chiqyapti aytyaptiki um, biza senga yordam beramiz pul tushgunigacha da deyapti senga danniyni ayt deyapti savollarimizga to'liq javob ber man dанniy jo'natyapti o'zbekistondagi sho'timdagi pulni bank man daнныyga ттко javob beryapman javob berishim bilan ular to'g'ri javob beryapman xatolik yo'q bitta ham kerakli pulimni tashlab berishdi erimbey keyin отвeт berdi shu bir xil vaqtda bo'lib chiqyapti bir kunda bo'ldi erimbiy ham otвeт berdi pulingni qaytaramiz o'tgan yigirma yettinchi fevral kuni to'liq pulim qaytdi прям yuz foiz hmm. o'n to'rt mingni hammasi hammasi foizi bilan qaytdi yetti ming dollar foiz ham to'lab berishdi ular ko'chada qolib ketganim stressga ke qolganim otelga pul to'laganim uchun ular yetti ming dollar pul ham to'lab berishdi chunki so'radi nechi pul pul ketkazding otellaringni buruni tashla chunki biz qimmatli otelda turdik cheklarni tashlasam bular hisoblashgan shuncha pul chiqqan да shuncha chiqqan keyin o'shani tashlab beradi shuni ham gapirdim maniham hech qanaqa foiz to'lamaydi erimbek a to'ladi-ku. erimbek hech kimni aldamaydi amerikada bittasi 8,5 milliardmi 8,5 million dollar o'g'irlagan o'g'irlab yurgan yillar davomida o'sha odamni topib bu yil qamashdi googlega kirishsan ma'lumotlari bor chiqib keladi nega o'zbekistonga qaytib kela qolmadingiz o'sha paytda o'zimcha katta ketib ketdim-da. o'zi qatdan paydo bo'ldi bu niyat ko'chib ketish A, bizga dubaydan taklif tushgan kompaniyalardan qaysi kompaniyaligini aytolmayman yaxshi mashhur brendlar O'shalarning suhbatiga borishim kerak edi suhbatiga bordim пробный сsyomка sdan o'tishim kerak edi o'tdim endi shu o'rtadagi oldi berdi qoldi masalasi undan keyin e'lon qilinadi o'shanga borganmiz endi hozir qaytib keldingizmi endi o'zbekistonga yo'q bitta oyog'im etda baribir bitta oyog'im oyog'imuydauydagilarim ham shunaqa bo'lsa kerak ular ham meni ko'rgani borib turishsa kerak ил kelganimda bitta ko'rishadi mana shunaqa uchib kelib uchib kelib yuraveraman endi xudo xohlasa yaxshi juda anavi nima deydi ko'p man stress oldim to'g'risi bitta bloger ham gapirib chiqdi Vashshe ismini aytishni xohlamayman shunaqa yomon ko'rdim o'sha. bitta stolda ovqatlanganmizda o'sha bola bilan odamlarni so'kib man xalqni <laughs> so'kib o'zbekistonga vataningga boshqa qaytib kelmayman deb işte ketgan ekanmishman qayerdan eshitdi bu gapni eshitgan i̇şte bo'lsang доkazatельстvai bilan ko'rsatib qo'y qanaqasiga so man xalqni so'kaman so'kkan bo'lishim mumkin negativlarni a negativ yozyapti javobini olyaptida vataningga qaytmayman degan gap bo'lmadi man просто ko'chib ketyapman dedim vatandan vaqtinchalikka ketib yana qaytib kelasizku vataningizni hech qachon tashlab ketmaysizku mani shu vatan ko'tardiyu xalqdan yig'ilgan pulni nima qildingiz yigirma oltita odamga xayriya qildik

shu pulni man birovni manga haqqi kerak emas o'rtoqlar umuman uh, kelinglar shuni mana shu yig'ilgan pulni agar qarshi bo'lmasanglar xayriya qilaylik shu obunachilarim nomidan bitta odamga emas bir nechta odamlarga qiynalib qolgan ka kam ta'minlangan oilalarga shu pulni hayriya qilaylik man shu pulni hayriya qilmoqchiman manga hech kimni um, haqqi kerak emas lekin rahmat katta mani shu darajada o'ylab yordam berganinglar uchun shunga ham ishonishmadi odamlar pulimni qaytarib ber bu nima bu nima atashib berganlar so'rashdid berdinglarmi ularga u tashlaganlar emas ular ular negativlar rostdan nimaga ularga qaytib berishingiz kerak ular shunaqada ustigizdan kulish kerakku nimadir gap aytib ular shunaqa shunaqa deydi dedim lekin 26 oltita odam man sizga telegramingizga tashlab beraman cheklari bor bizda. ha yo'q menga kerak emas. yo'q qo'yishingiz uchun intervyuda gapimizni ustiga qo'yishingiz uchun a bunga ham ishonishmaydi ну mayli man odamlarga ruxsat beraman gapirishsin ruxsat berdim Men har bitta odamni uyiga borib deylik hamma odamga tushuntirishga va oqlashga men anaqam yo'q vaqtim ham yo'q sabrim ham yo'q Mana, ma xudo bilsin bo'ldi ruxsat beraman lюboy odam gapiraversin xohlaganini gapirsin hozir instagramdagi trenddagi mavzulardan bittasi bu psixologlar masalasi hop har ikkitadan bittasi erinmasa shu psixologlarni parodiya qilib chiqib gapirishadi lekin nima deydi bu soha vakillarini ham odamlarga foydasi tegayotgani kam emas siz hech psixologga murojaat qilib ko'rganmisiz oilam yuzasidan murojaat qilganman o'zim uchun murojaat qilmaganman nimaga chunki oilam bilan ko'p urushib turamanda tushunmay qolaman ularni o'shanda psixologga borsam tushuntiradi bir marta borganman tushuntirgan o'shandan keyin yaxshi bo'lib ketgan man hayronman nimaga psixologlarni gapirib tashlashdi to'g'risi ayrimlarini gapirishsin hammasini ham emas blogerlar вообще o'zligini hurmatini yerga tushirishdi boru blogerlar gapirib man aytyapman nimaga gapiryapsizlar haliham gapirishyapti nimaga gapiryapsizlar hammani gapirma ayrimlarida Xo'p, ayrimlari mana shunaqa deydi Men hammani gapirmayman, ayrimlarini gapiryapman okey ismini ayt qo'rqmaysanu hech kimdan ismini ayt hamma yomon bo'lib ko'rinmayapti-da. psixologlar deb chiqishyapti da ну bilmayman o'zligini ishi bo'pti o'zligi bilishadi Men bu narsaga Ikkinchi trenddagi mavzu bu kurslar onlayn kurslar intervyudi tayyorlanishdan oldin istoriяlarzi yana bitta kuzatdim kursni sotuvi odamlar kelgani faqat shu bilangina chegaralanganda bu bilan o'sha kuzatuvchilaringizni charchatib qo'ymaysizmi yo'q bu vaqtinchalik bizada hozir man bilim bergim kelyaptida chunki instagramdan yaxshi pul topa olish anaqasi darajasi ko'p foizi ko'proq chunki любой biznesmen ikkita biznesmenni olaylik bitta biznesmen zo'rda ikkalasi ham zo'rda faqat bittasini klienti ko'proq a u instagramdan foydalanadi to'g'ri foydalanadi a mana bu qolib ketaveradi bir xillar bloger bo'lgisi keladi bir xillar yuzini ko'rsatmasdan turib bloger bo'lgisi keladi kimdir pul topishni xohlaydi instagram orqali bizar shuni o'rgatamiz masalan man o'zim shundan o'qib o'rgandim amerikada o'qidim dubayda ham o'qidim moskvada ham o'qidim bilasizmi shunaqa o'qishlar bo'lgan ming dollar kuniga ge to'laganman o'n yetti kunlab o'qiganmiz to'lab o'qiganmiz и o'qiganimni man qildim hayotimda zo'r bo'ldi yaxshi pul i̇şte olib kelyaptinecht o'quvchi chiqdi ikki yarim mingta sakson foiz o'quvchida уже natija bor yigirma foizini bilmayman ular qayerda yigirma foizchi deyishingiz mumkin ularni prosta qayerdaligini bilmayman ular aloqaga chiqishmaganda bizaga sakson foizi natijaga bor hozir biza yana yangi kurs qilyapmiz o'sha kursimizni shunaqa bo'lyapti endi hozir sizn yo'nalishingizda o'qitadigan kurslar ko'p aynan sizniki nima faqat sizni o'sha shaxsiy brendingizni rivojlangani hisobiga sizniki boshqalardan farq qiladimi farq qiladi nimasi bilan aynan yana shaxsiy brend menda ko'proq rivojlangani bilan farq qiladi bizada bilimlarimizni biza zamonaviy tilda tushuntiramiz ko'pchilik unaqa tilda tushuntirishmaydi kitobda qanaqa yozilgan bo'lsa shunaqa tushuntirishadi sizlar qanaqa tushuntiizlar amaliyotda qilganman amalda qilib ko'rganman o'qigan ishlarimni amalda qilganman amalda qilib ko'rmasdan qanaqa qilib odam o'qitishi mumkin nomi feniks feniks besh yuz o'ttiz yil yashaydigan afsonaviy qu'sh o'zini olovidan kulidan yana qaytadan chaqaloq tug'iladi qush tug'iladi ramziy ma'noda qo'lladingiz bu narsani man birinchi biza shunaqa o'tamiz darsni birinchi insonlarni ya'ni o'quvchilarimni miyasini tozalab bloklarini yechib motivatsiya berib ularni psixologik taraflama katta bir udarlarni berib tushuntirib haqiqat mana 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 deb hammasini yechib yig'latib keyin bu kasb foydani ko'rsatib sevdirib keyin bilim beraman buni hammasini o'zingiz o'tasizmi yo yo'q begona odam yo'q o'zim o'taman hmm. nimaga bunaqa qilasan deng chunki siz maktablarga e'tibor bering или universitetlarga o'qituvchilar agar o'qituvchi o'quvchini yig'latib такой yig'latib deganda urib emas та shirin gap bilan yig'latib dardini eshitib uni dardiga malham berib maslahat berib motivatsiya berib bloklarni yechib keyin bu kasb bu fani unga foyda olib kelishini aytib ko'rsatib qilib bersa o'sha o'quvchi mana bu fanni sevib qoladi o'qituvchi bilan birga o'qishni boshlaydida tushunish osonroq bo'ladi bitta patokda nechta odam juda ko'p qanaqa hammasi bilan qanaqa ishlaysiz ular polniy bitta katta seminarga o'xshab o'tirishadi kак ana leksiya bo'ladiyu leksiya o'qishadi ko'pchilik mana shunaqa o'tiladi dars yigirma ikki yoshli boru shuncha odam shunday siz sizmi deyapsiz shuni man aniqlashtirayotganm shuning uchunda sizni shu darajada tajribangizga ishonasiz o'sha ikki yarim mingta o'quvchini natijaga olib chiqa oldim ha man shunday o'shaganman hammasini hamma besh soat dars dars 2 soat, 3 soatdan 5 soat tanaffussiz <laughs> faqat o'tiradi telefon ishlatish umuman mumkin emas <laughs> darsdan chiqazib yuboraman kimdir uxlasa darsdan chiqazib boraman kimdir gaplashsa darsdan chiqazib chiqaziboraman chiqqanda ham qaytib kirmaydi ular Ular поностью darsdan chiqib ketishadi pulini to'lagan bo'lsa ham diqqat bilan eshitish kerak или mazasi qochyaptimi или nimadir bo'lyaptimi u kuratorlar bo'ladi aylanib yurishadi tepasida kim telefon bilan foydalansa chiqazib yoadi arzonda chunki kursim qimmat bermayman chunki man o'zim qiynalgan oiladan chiqqanman man, man bilimlarimni qimmatga ma berishga yuzim tortmaydi mayli qachondir bo'lar qimmat lekin hozir emas chunki man o'zim qiynalgan oiladan chiqqanman man u paytda hech kim qo'limda ushlab yordam bermagan o'qitaman demagan bunaqa o'qishlar bo'lmagan manda man o'zim iltimos qilib yalinib yalinib yurib shu darajaga chiqdim to'g'ri omad avvalo xudo xudoni bergan e'tibori bilan bo'ldi hammasi lekin sizda harakat bo'lmasa barakat bo'lmaydi o'smaysiz bizanikilarchi bu bu anaqaga internetgacha mana bunaqa qarashadi nima ham qilarding e borib an o'ziga o'xshagan qiluvni qilib kelasan o'rganib kelasanmi yo sizlar buyerga kelinglar konsultatsiyaga bitta eshitinglar ertaga gapni uyerda boshqa gaplar bor mundoq o'ylab qolasiz man sizga aytyapman shu suhbat esingizda qoladi ikki yildan keyin hamma shu kasbga yopishadi bloger bo'lib ketmaydi lekin instagram orqali biznesini rivojlantira olishi yaxshi soqa topishni bilgandan keyin hamma shu o'zini otadi u bozorda o'tirganlar ham kelinglar bu tovarim keldi demaydi hamma instagramga kiradi chunki seкретlari bor o'zini masalan mana shuncha operator turibdi bu hunar bu operatorlarni hunari bilasizmi besh yuz dollardan ellikta shogird olsa bo'ladi bular besh yuz dollardan nechi pul bo'lyapti man matematikda yaxshi emasman elliktasi nechi pul bo'ladi besh ming bo'ladimi ellik ming bo'ladimi nechi pul bo'ladi <laughs> yigirma besh ming bo'ladi ana tasavvur qiling operator kamera olishni o'rgatyapti rang bo'yashni o'rgatyapti и montaj qilishni o'rgatyapti besh yuz dollar ellikta o'quvchidan oladi o'shani biza o'qitamiz qanaqa olishni qayerdan olishni ularga qanaqa qilib yetkazib berishni tushunyapsizmi eng oddiy ish nima novoychilik bilan tikuvchilikmi на o'shani ham rivojlantirib yborishni o'rgatamiz instagram juda yam yaxshi sizga juda keng anaqa yaratib beryapti ehtiyojlar imkoniyatlar yaratib beryapti sizga просто hech kim tushunmayapti hali ha ikki yildan keyin to'rt ming dollar degandan keyin hamma tushunadi kursni narxi to'rt ming dollar degandan keyin yirtilib to'lashadida hozir arzonligigam esmayapti deb o'ylama uе arzonligiga mensimayapti emas <laughs> umuman buni tushunishmayapti hali hech kim tushunishi kerak odamlar <laughs> keling do'stlar mavzusiga qaytaylik ha o'zimiz haqimizda gaplashaylik mazza qilib man sizga to'g'risini aytaman mazza qilib gaplashgim kelgan to'xtab turing mundoq qilibay man endi yozilyapman chunki munisa opani rizayevani ko'rdimda anaqasini intervyularni juda yaxshi ko'raman uani o'sha erimbi yo'qolgandi bilasizmi kimlar qilgan ding siz kimlar yonizda bo'lgan kim yoningda bo'lgande man shokda qolganman munis rizayeva даже yozib ham o'tirmagan manga bittada telefon qilgan uch soatdan keyin qatrtasan kim bilansan nima qilyapsan ovqat yedingmi oying yedimi ovqat cho'ntagingda ye hozir nechi pul bor nimaga manga aytmading nimaga instagramga qo'yding nechi pul kerak hozir erim jo'natadi erimni ishchilari bor mana shunaqala deb manatyapman oh. shahlo ahmedova ozoda nursaidova alisher uzoqov man shokda nega shularga murojaat qilmadingiz ozod ha rostdan ham shuncha gap so'zga qoldingiz hozir negativ ko'paygani sababi ham shu o'sha dubay voqeasida nega murojaat qilmadingiz yoningizda o'zigiz ishongan do'st demasangiz ham o'zinizdan katta opa akalaringiz bor man aytdim o'sha kuni telefon qilaman man qo'rqdim dedim sizlar dedim mensimaysizlar deb qo'rqdim dedim pulni olib qochib ketadi deb o'ylaysizlar <laughs> deb qo'rqdim dedim baribir ular san'atkorda ularni ko'pchilik kiydirishgan biza san'atkorlarni juda ko'pchilik kiydirishadi ko'pchilik aldashadi ko'pchilik ularga pul pulanaqa pichoq tiqishadi ko'pchilik ulardan pul so'raydi pulini olib qochib ketadi shunaqa deb o'ylamasin deb aytmadim o'zigiga ham aytdim san jinnimisan man aytdim bo'ldi baqirmanglar man hozir batar qilaman dedim vashе dedim o'zimni oti yuoramandesam o'ziga kelib telefon qildi dedia munisi o'chirdida keyin yana ikki soatdan keyin qoldi bir kunda где то o'n marta qildi rizayeva o'n marta qildi manga i ertasi kuni ham telefon qilyapti ertalab soat sakkizda turdingmi deydi man shokda umrimda unaqa ish qilmagan hech kim san'atkorlardan hech kim yaxshi turdingmi ha desam завтрак qildingi pul bormi a puli bor xavotir olma bo'ldi deyapti и abedda yana qiyti

oxiri tushuntirdim oyi hammasi hal xavotir olmang hammasi zo'r <laughs> pulimiz qaytdi oyim o'sha paytda o'ngacha yurganlar mo'lda molga olib borib qo'yganman aylaninglar sh o'ngacha yurganlar soat o'n birdan o'ngacha yurganlar o'n yarimda man olib u uy olgan bo'lganman o'sha uyga ko'chib o'tganmiz suhbatni boshida aytdingiz ko'pchilik pichoq adab ketgan do'stlarimdan deb nima sabab o'zizdan bir sabab qidirib ko'rganmisiz nega sizga xiyonat qilishadi manimcha ko'p dardimni aytganim uchun ularnikini eshitmaganim uchun man faqat o'zimni o'ylab ularga faqat dardimni aytganman ularga faqat anaqamni aytganman man yaxshi man bitta yaxshi ko'rsamchi borimni beramanda eshitsin deyman bitta o'zimman charchaymanda siqilaman negativlardan ezilaman aytiy shularga deyman eshitsin deyman anaqa bo'ladi поддержка bo'ladi deyman keyin shundan bo'lsa kerak deb o'ylayman lekin man uni uchun xafa bo'lmaylekin pichoq tiqishgan прям ular hayronman nimaga bunaqa pichoq tiqishgan na pulini olganman na biron nima qilganman hech nima qilmaganman просто yo'q bo'lib qolganman qing'irishlarni sezib qolganimdan keyin shunaqa bo'lgan bir ikkit o'rtoqlarim shunaqa bo'lgan tug'ilgan kuniga chaqirgan o'nta stol bo'lgan o'nta stol ham to'la bo'lgan men kelishimni lekin bilishgan o'n birinchi stol kelib qo'shishgan keyin soat to'qqizdami o'nda ketishgan bo'ldi biz uyga ketamiz o'ndaa qanaqasiga o'nda ketadi biza hali partiya ham qilmoqchi edik дальше ertalabgacha ha mayli dedim ketdim a ular ketishgan boshqa restoranga оkaзывaется hammasi g'alati bo'lib qolganman o'shandan keyin prosta yo'q bo'lganman man просто yo'q bo'lib qolgann bilganmanda qanaqa odamliklarini odam yaxshi ko'rdimi da kona yaxshi ko'rish kerak yomon ko'rdimi man o'shanda aytganman значит shunaqa qildimi demak oldin mani aytgan gaplari yolg'on ekanda hammasi deganman seni yaxshi ko'raman siqilma yig'lama nima bo'lyapti hayotingda siqilma degan hamma gapi yuvilib ketganda o'sha voqeani eslab aytganman a tushunarli и o'shandan keyin do'st bo'lmayman hech kim bilan chunki bilaman и ular hozirgacha ular manga пhoт qilib kelishadi hozirgi bilaman har bittasi nima ish qilib kelayotganini man bilaman просто bu man sizni o'zigizga aytaman hali bu kamerada aytiladigan gap emas chunki ko'p kartalar ochilib ketib qoladi ozod doim ruschasiga aytganda на жалость давит deb aytishadida ya'ni o'zini uh, uh, sal um, bechoragina qilib ko'rsatib жертва rolida de, chiqadi deyishadi deyishadi nimaga hmm. shunaqa qilib o'ziga piar degan bir fikrlarni eshitganmanda sizda bo'lganmi shu hozir yig'ladimmi yo'q bu gap faqat yig'lashdama жертва yaratdimi yo' aytdim qiynalganimni aytdimku endi bilmayman o'zi umrimda ikki marta intervyu berdim nima no qilay yig'laganimdan keyin yig'laymanda mayli pust o'ylayveringlar nima deb o'ylasa o'ylarsin. yig'lagim keldi yig'ladim kulgim keldi kuldim gapirgim kelmadi gapirmadim bloklarni zo'r qo'yar ekansiz man hozir intervyuni savollarni berib sezyapmanda nima gapiraversin man uchun bu odam yo'q degan yo'q ha ha blok borda tushunyapsizmi bo'ldi yo'q manda все да кko'rmayapman Da, да uyimda ham shunaqa oyim gapirgan man siz bilan gaplashishni xohlamayman man sizni eshitmayapman deymanda da kana shuni qilib ketaveraman shunaqa odamman lekin eshitayotgan bo'laman lekin ko'rayotgan bo'laman lekin his qilayotgan bo'laman man yig'lashim kerak emas man yig'lashim kerak emas yig'lamayman deb kelganman bitta savolim bor edi da erkak kishi yig'laydimi deganda demak bu savolim hojat qolmadida bildim ko'p yig'lashingizni erkak kishi hamma yig'laydi просто ular ko'rsatmaydi ularga ko'p mas'uliyat qo'yishadida как будто erkak kishi robot u yig'lashga haqqi yo'q u kulishga haqqi yo'q u mazza qilib yashashga haqqi yo'q u erkak u emotsiyasini ko'rsatishga haqqi yo'q u qilib qo'yish kerak faqat kulganda ham qaraganda ham mundoq qarash kerak bundoq qarash mumkin emas ularga mana shunaqa tarbiya qilingan bizada stolda o'tirish ishlash kerak u jiddiy bo'lishi kerak biznesmen ibiznesmen qaysidir katta ishda ishlashi kerak mumkin emas man hayronman nimaga unaqa bizada o'zingiz kelajakda farzandingizni qanaqa tarbiyalaysiz nima xohlasa o'shani qilsin bor bolam deyman nimani xohlaysan deyman ayt niman qilging kelyapti qil lekin mas'uliyat bilan katta qilaman bolani ma's'uliyati bo'lmasa u kelajakda mas'uliyatsiz bo'ladi mas'uliyat deganda bitta joyga vaqtida borish emas pulga ishga insonlarni qadrlashga kelganda avaylashga kelajagi uchun mas'uliyatga deb qiynayman ularni qiynash deganda qanaqa narsasini olib bermayman aytgan narsasini qiladi olib beraman boya e youtubeda ko'rdim ozoda nursaidovani hali qoyil qoldiraman degan bir va'dangiz bor ekan qo'shiq yo'nalishida hali qoyil qoldirishga ulgurmadingizmi yo'qmi yo'q hali ancha bor voy ular ozoda opani qoyil qoldirishga bir yil oldingi bergan vadangiz o'n yil ham kam qoyil <laughs> qoldirishga qoyil qolmasin qolmang ozoda opa qoyil nimaga chunki qoyil qolsalar man ijoddan to'xtayman ha bo'ldi qoyil qol deyman sizda hozir maqsad bor o'shanga erishishga <tagliche> harakat qilyapman o'shaning uchun tuyg'u mavzusida tugatmoqchiman tugatmoqchimanda o qanaqa tuyg'u ekan qanaqa tuyg'u nima deb o'ylaysiz Eng chiroyli tuyg'umi man uchun eng go'zal tuyg'u sevgi ana A, sizlarda ham shunaqa mani eng yaxshi ko'rgan tuyg'um bu sevgi nimaga bu tuyg'u bilan tugatmoqchisiz hayotingizdagi yorqin jihatlarni eshitgim kelyapti-da. sevib mehr bergim kelib qolsa уже men sevdim shuni aytaman qo'rqmang sevdim sani deyman osonmi shunchalik man bilmayman shunaqa odammanda aytaman sevishimni nechta odamni sevdingiz shu kungacha nechta qizni sevdingiz yo'q qarang har bitta inson qalbingizga kirib kelganida ularni o'zini joyi bo'ladi u boshqa odamni joyini kelib anaqa qilmaydi egallamaydi sizni o'zigizni alohida joyingiz bor u keladida boshqa joydan joy egallaydi u keladida boshqa joydan kelib egallaydi hech kim o'sha joyidan kelib egallayolmaydi ya'ni aytmoqchiman hammani o'zini o'rni bor siz sevgi haqiqiy sevgi topmaguningizgacha qidiraverasiz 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 man yaxshi ko'rgan do'stimni ham sani sevdim deyman yaxshi ko'rishimni sevgi bilan ifodalayman manda javobsiz sevgi bor ayni kunda nega qo'rqqan edim o'sha bironta davlatga ketganimda uchratib qolmayi deb uchratib qoldim dubayda uchratib qoldim va ketishimdan ikki kun oldin sevishimni aytdim yo'g' ketadigan kunimni aytdim ketishimdan ikki kun oldin uchratib qoldim oldindan tanish edik pросто uchrashib qoldik и sevishimni aytdim Ke, uchib ketadigan paytimda aytdim nima javob bo'ldi A, manimcha не серьезной qaradi jiddiy qaramadi bu narsaga balkim bo'lib ketar ну no, men jiddiy qarayapman imenно jiddiy qarayapman shu narsaga chunki qachongacha qidiraman deyapman charchadim deyman. chida dedim nima o'yin qilsa dedim nima qaysarlik qilsa dedim o'zini olsa ham dedim o'ra dedim shu endi harakat qilyapman kim u e ismini aytmaymanu kimligini taniymizmi biza yo'q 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 umuman mедийный личность emas umuman chetdagi meдийный личнос emas oddiy qiz o'zbekistondanmi o'zbek boshqa davlatda yashaydi shu oyizlarga kelin bo'la oladilarmi bilmadim vaqt <laughs> <Baht> ko'rsatar endi oyim <laughs> ham endi ja unaqa qilmasdilar bilmadim ha endi uylanishga hali vaqt bor birinchi sinaylik bir birimizni bir, bir javobsizda пока что bilasizmi bu yomon ekan bu narsa bu javobsiz <laughs> emas ozod man javobsiz desangiz hozir bir drama bo'ladi mani rad qildi degan bir javob kutganizo manga qarang men aytyapman man sani Ay, <laughs> ma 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 man целый ma ma bitta doston yozyapman целый bitta doston yozdim birinchi marta bo'lyatti duх bo'lishi kerakda u birinchisiga ham sizda duxingiz bo'lishi kerak u gapni achtish uchun endi shu tog'dan olib keldim bog'dan olib keldim oxirida sizlaymande man hali sansirashga o'tmadik sizlayman shu sizni yoqtirib qoldim dedim sirraz o'qidi joyida o'qidi yozman u samolyot ko'tarildi tepaga shu uch yarim soat uchib kelguncha oh, shu deb o'tirdimshu chunki hech hmm, bir uchrashganimizda sevgi haqida gap ochmagan edida sevgan in, insoni bor inson ochmaydida bu haqida gap sevgi haqida gap ochmaydi to'g'rimi sevgilisi bor inson bu haqida gap ochmaydi man o'yladim u qizni bor yigiti deb o'yladimda keyin aytmagan edim keyin bo'pti aytib ko'raychi dedim tavakkal dedim bo'lsa bo'ldi bo'lmasa yo'q dedim qachongacha dedim de de, эмоциональный kaчеля bo'lib yuraman dedi besh olti oydan beri kuzatar edimda uni demak sizni podpiskangizda borlar ular yo'q podpiskamda yo'q podpiska ataylab tashlamaganman podpiska chunki podpiska tashlasam mani muxlislarim topib oladi man o'zimga yaqin olgan odamimga podpiska tashlamayman uni bekitaman orqamga topib olishmasin unga udar urishmasin chunki unga udar bo'lsa maniki chilparchim bo'ladi <laughs> <laughs> man. nega aynan u qiz odam sevib qolsa nimagaligini aytolmaydiyu nimaga именно sevib qolganini aytolmayiku nimadir e'tiborini tortadiyu baribir tortadi endi nima desam ekani aqli joyida terang insonlar bo'ladiyu jiddiy такой terang gapiradi gapida ma'no bo'ladi ha deb hingir hingir qilmaydi maqsadlari aniq tiniq cчеткий gapir mundoq eshityapman manga o'xshar ekan bu odam ko'proq meni eshitdi keyin faqat meni eshitib o'tirdi keyin yozdim o'sha sms <laughs> yaxshi aytib oldingizmi dedida tushunarli deb yozdi o'sha gapga ha na uyolinga buyoida o'rtada aroqsotda man aytaman endi vaqt ko'rsatadi bu narsalarni hammasini bu qachongi voqea shu har kun bo'lyapti bu voqea yo'q demoqchiman mana shu sevgi izhoriz yo'q tuyg'ularingizni aytganingiz shu yaqin orada bo'lgan bir haftami ikki hafta hali yangi yangi issiq turibdi turibdi и man buni qo'yib yubormoqchi masman n qancha bo'lsa ham ushladim tishlagan joyimni buzishim kerak либо o'ldirishim kerak и nimadir <laughs> qilishim kerak lekin man yaxshilik bilan tugasin yaxshilik bilan tugasin man anaqa qilganman qarorimda qat'iyman qancha qaysarlik qilsa ham qancha vaqt kutish kerak bo'lsa ham kutaman bir yil desa ham kutaman nimadan sezdingiz u qiz aynan sizni ko'nglingizdagi mana shu ichimdagi odam aytdida mana shu seniki dedida man aytdim oh dedim tasvirlab bering qiziq manga rostdan qiziq tasvirlab berinmi bo' tasvirlab beraman bo'yi manday bo'yi past emas bo'yi manday chochlarini rangi sizdek lekin uzun qora deb o'ylardim buni aslida oppoqqina ekan oq qaymoq rang o'zimni rangimga o'xshaydi nozlanish bir o'zini olish degan narsa yo'q bir erkalanib o'tirish manga yoqmaydi unaqalar

yaxshilik bilan tugasin odobli odobi joyida uncha muncha gapni gapirmaydi kerakli va конкретный gaplarni gapiradi niyatinizga yeting отпиska qilib tashlasang hozir qizlar manda hamma sevgilisi bor ekan sizda ham shu odat bormi bir o'n yil oldin san'atkorlarda shu odat bor edida sevgan qizi borligini yashirardi uylanganini yashirardi muxlislarim kamayib ketadi deb ha balkim endi hali men yoshman, yoshmanku hali u bilan bo'lib ketaman niyatim jiddiy dedingiz Ya, endi muxlislarim yo'qotib qo'ymasligi uchun shunaqa deyapman endi muxlislarim meni baxtli bo'lishimni xohlaydi hamma muxlisimga uylanolmaymanku Sami главный ajrashib ketmay Sami главный meni yuragim yig'lamasin muxlislarim meni xursand bo'lib yurganimni ko'rishsin muxlislarimga shu kerak faqat mashhur bo'lib uyg'ongan kuningizni eslay Men har kun mashhur bo'lib uyg'onaman birinchisi birinchisi o'sha qizil kapushon davrini eslaylik mana qaysidir vaynni qo'ydingiz o'shandan keyin ertasi kuni mashhur bo'lib uyg'ongan kuniz shuni прям детально aytib bering praм mashhur qilib yuborgan video bu qizil kapshonkada suv obi hayot degan bitta xotin namanganlik xotin gapirib chiquvdi suv ob hayot bolajonlar Maqollar ham tushunarlimi sizlarga yoqdi degan umiddaman bolajonlar sizlarga uyga vazifa men aytgan maqollarni hammasini yod olib menga yuboring karantin qonun qoidalariga rioya qilib sizlarga karantin xaromdan haromdan bo'lgani qilganim uchun qilganimni qilganim o'shan ertasi kuni ko'tarilib ketmagan u video или indina kuni emas bir bir haftadan keyin chiqib ketib qolgan to'pga otib yuborgan mashhur bo'lib ketganman uxlaganimda o'sha paytda xafa bo'lib uxlagan edim juda yam chunki qiynalgan bo'lganmiz u paytda buni oldingi intervyularimda hamma biladi nima bo'lganini bitta uyg'onsam комментария ko'pda просмотр million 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 chiqqanman ko'chaga hamma tanigan hamma rasmga tushgan kelib kulib man aytganim boshqacha bo'lgan man такой чувство блин ozod san erishdinga shunga endi nima bo'ladi deyapman endi san da konsa qilishing kerak bu ishlarni deyapmanda до конца qildim ko'paytirdim bu videolarni keyin больше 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 bu ko'payib ketaverdilar keyin mashhurlar orasiga kirishni boshladim yulduzlar o'zini anaqasiga mani qo'shishdi safiga ya'ni blogerlar alohida shou biznes alohidada shu hmm. bizanikilargach bilasizmi ayrimlariga hammasiga ham emas bu gap mani yaqinlarimga tegishli emas shou biznesdagi kompliment qilasizu bizanikilarga blogerlarda shu narsa ko'p hech blogerlarni kuzatganmisiz ular bitta komanda emas ular birga yurishmaydi ular ular anvi qaysidir bloger bilan qaysidir ko'rishayotgani u spektakl aslida ular bir birini yaxshi ko'rai yana ham bilmadim lekin boya siz emas bitta do'stingizni stranichkasini ko'rdim hamma blogerlar birga bo'lgansizlar boshlanishida bilasizmi mancha shunaqamandam man sizga bitta narsani tushuntirmaman hozir bitta blogerni ko'rib qolib kompliment qisam ham sani manga mani videong yoqdi <laughs> man sani kuzataman sanga podpiska tashlaganman deng уже bo'ldi уже uni oldida sizni уровеньngiz pastda san mani kuzatasan man sandan zo'rman san manga podpiska tashlagansan mana shunaqa oladi bizlanikilar <laughs> nafaqat blogerlar <laughs> umuman mashhurlar hurmatni sun'iylashtirib qo'ymadikmi shu orqali nima deb o'ylaysiz man o'zimga javob beraman qolganlar sun'iylashtiraversa sun'iylashtiraversin endi odamlar ham ahmoq emas sun'iy bilan <imitabiliying> haqiqatni bilsa kerak Men yoqtirsam-chi, basharasiga borib quchoqlab aytaman shunday ha mana bu videoni yodi zo'r qilibsan deyman hozir уже vashe hech kimga ham aytgim kelmaydi bu gapni ijodingizga omadi deb qo'yamiz bo'ldi bir birimizga qarab hammamiz rostdan hamda. nega tarqalib ketdi blogerlar bilmayman vashe o'zidan ketib qolgan mani blogerlar vaоshe yoqtirmaydi umuman yoqtirmaydi yuzimga qarab lekin shunaqa intimatim qilishadi voy dod lil tuzunmisan charchamabsan unaqa ketgandan keyin bлин anav qara munaqa bunaqa deb tashlashadi eshitganman chunki o'zim qulog'im bilan eshitganman nima uchun yoqtirishmaydi ozod e bilmayman hamma o'g'il bola yoqtirmaydi qiz bola blogerlar yaxshi ko'radi o'g'il bola bloger yoqtirmaydi bilmadim nimaga balkim o'zimga qarab yurganim uchundir balkim kiyimlarimiz stili boshqachadir <laughs> o'shaning uchun yoqtirishmasa kerak sahifangizni faqat o'ziz yuritasizmi hech kimga ruxsat yo'q <laughs> kirishiga faqat man yuritaman o'zim yozaman har bittasiga kommentariyaga yoz olmaymanj direktda manga yozish qulayroq osonroq maza qilib hiringlashib o'tiraman audiolar jo'nataman kechqurun podpischikam deb podpischiklarim hayron qoladi tasavvur qiling lildan sizga eiz kelyapti uxlamayapsizmi <laughs> deb kechqurun audiolar jo'natib qo'yaman man ularga masalan faqat negativ aytmaydi yaxshilari ham bor yaxshilari ham bor negativ ham borda Negativ ham qanaqasi primoyda. Primoy. da прямой р paxaham bo bitta videog yozibdi. siz kuchli ayolsiz deb kulib o'tirishini bu bolani yana shuncha tegmaydimi shu gaplar ozod sizga tegadi tegadi xafa bo'laman l o'tib ketadi o'tib ketadi kulgili gapga kulishim kerakku kuldim keyin yig'lab mayli endi nimam deysiz ayol degani bilan ayol bo'lib qolmaymanku самый главный xudo bilan munosabatingiz zo'r bo'lsa bo'ldi xudo sizga ochgan eshikni hech kim yopishga haqqi yo'q yop ham yopmay ham lisavollar jurnalistlarni qaysi savolidan jahlish chiqadi oyiga necha bir pul topasiz degan savol javob berganmisiz shu savolga yo'q yomon ko'raman shu yoqmaydi qarz siz uchun unutish olgan qarzmi yo bergan qarznimi bergan qarz zo'r gapirdingiz olgan qarzni unutib olmaydi. man shunaqaman man qarz olmaymanda chunki bersam unutaman bo'ldi uni qarz demayman siz qarz so'raganmisiz ha bir marta bir marta tochamdan amerikadan so'raganman uyim bitayotgan paytda ozgina yetmay qolgan o'shanda so'raganman ozgina bitta kichkina shart borda hozir kimgadir telefon qilib pul so'ra olasizmi kimga qilay kimga qiloliz qarz so'rash mumkin bo'lgan inson bo'ladida o'zi har bir odamda haddiy sig'a oladigan odam kim sizda o'sha odam munis munis munisga qiling xohishingiz chunki o'sha paytda ham chochamga qilishimdan oldin munisga telefon qilganmanda xizmatimdan chiqib ko'rishamiz degan undan oldin е cho'cham berib bo'luvdi manga pul bo'pti telefonimni berchi qani javob hozir salonda nimadir ekanda ожиданияdami <laughs> 1000 dollar so'raylik a Ha? yo kammi uch mingmi uch ming so'raymiz ожиданияga tushyapmiz qani bunisiga qilaychi ожидание bo'lyapti uch ming so'raychi Bersa-ya. bir birpas keyin qilamiz olti kara sakkiz man bermayman unaqa savoli man bilmayman nega man rostdan karidorda o'qiganman r вот karidorda o'qib boy bo'lish mumkin o'quvchilar o'quvchilardsam bu noto'g'ri yo'q yo'q qarang man o'zimni kasbim bo'yicha o'qib shu darajaga chiqdim o'zimni kasbimga qiziqmas bo'lgan narsalarga воsще qiziqmayman pulimni ham man hisoblamayman bor hisoblayotgan bor man bilmayman necha pulim bor olti karra sakkizni bilmaysizmi oltita sakkizmi shunda или sakkizta oltitami ikkalasi ham tavakkal etiya tavakkal etmang hisoblab ayting olti kara sakkiz oltita sakkiz так uh, o'n olti qirq sakkiz ekan o'ziz javob bermadingiz bilmaymanda kalkulyatord bilmayman tushunarli kimdan oxirgi marta kechirim so'radingiz hech kimdan ancha bo'libdi kechirim so'ramagan. kimdandir so'rashingiz kerakmi yo'q hech kimdan kechirim so'raydigan ish Aha. kechirim so'rashni yomon ko'raman bu mammanlikdan emas kattamchilikdan emas chunki uzr so'ragan odam u o'sha ishni yana qaytarib qiladi u tushunib yetmadi tushunib yetgan odam uzr so'ramaydi jim bo'lib qoladi aybini tushunib yetgandan keyin bo'ldi qaysi yuz bilan uzr so'rayman deydida jim bo'lib qoladi shu ko'ziga yaxshi ko'rinish uchun faqat yaxshi gaplar gapirib yuraveradi uzr so'rashga qiynaladi man shunaqa odamman uzr so'ramayman aybimni tushunib yetsam uzr so'ramaymanda boshqa yo'l bilan to'g'rilab ketishga harakat qilaman ishkallarga borganmisiz zo'r savol bo'ldi <laughs> kollej um, paytimizda bo'lar edi juda kam bo'lardi lekin eng ko'pi maktabda bo'lardi borgansiz urushgansiz eng iplos паразit o'quvchi bo'ladiyu o'shalardan bittasi men bo'lganman urushdan qolmas edik uh, kerak qilsa maktabda ham biz hamma anaqani qilib yurarddi darsga kirmasa edik biz xurramov desa kirmasin uch qo'yib beramiz choragigadir deb shunaqa bola bo'lgan unaqaga o'xshamaydi lekin yo'q o'shaning uchun man shunaqa savol berdimda aqlli bolalar bo'ladi lekin o'g'il bolalar ko'p bizada maktab paytida unaqa главныйi bo'lmaganmanda krugda glavный bo'lmaganman ko'p krugga ham qo'shishmagan o'zimizni sinfxonada krug bo'lardi o'sha krugni ichida krug bo'lardida oshalarga qo'shilib yurardim lekin sho'x bola bo'lganman o'g'irlik qilganmisiz qurt o'g'irlaganman qayerdan nima uchun qo'shnimni magazinidan qurt o'g'irlaganma yegim kelganda shundqa olganmanda tiqib yuborgan indamay ketganman ko'rishganmi yo'q Kertas kuni sizda chiqayotganda ayo mayli shart emas deb ketganman o'sha qurt bilan расчет b yuborganman ichimda u xursand нач chiqayotgan man aytganna deb ketgan adangizlar yoningizga kelganlarida nima degan bo'lardingiz kelganlar mana uni eshitdim kelganlarini shuncha bo'lgan voqea holat hozirgi holatingizdan kelib chiqib ayting Ha, hozirgi holatimdan Alajon dirdim. o'zgaring derdim chunki bizardan ko'p narsa talab qilgande o'zgaring derdim xudo xohlasa man oyoqqa turib olsam yana yaxshilab sizga hamma narsa qilib beraman lekin man siz bilan yashaolmayman derdim oyim bilan sizni o'rtangizdagi munosabat bo'lsa u sizni munosabatingiz oyimni munosabati uni o'zinglar hal qilinglar man har bittalarni fikringlarni hurmat qilaman derdim va bu narsa ertaga nimadir o'zgartirilish kiritilsa man bu narsaga issiq sovuq qaramayman bu sizlarni hayotinglar derdim bu mani hayotimdir shu mm -hmm. gapni aytadi bu gapni men hammaga aytaman bu sani hayoting man fikring man hurmat qilaman bu ishni qilganing bilan ham mani sanga nisbatan hurmatim o'zgarib qolmaydi chunki mm -hmm. buni san tanlading san qanaqa qarorni tanlashingdan qat'iy nazar man qo'llab quvvatlayman deyan tushunarli munisga mm telefon -hmm. qilaylik qaterdaligingizni qanaqaligingizni aytmang bo'pti ko'rishib olamiz deb tugatasiz gapingizni voy to'xtangchi ketib qolmaganmidi yoz deyapti bo'ldi bo'shyabman yoz telefon qoyman qilyapmanu telegramdan qilichi. Telegramdan qn chunki oddiy звонокdan либо ожидания либо o'chirib qo'ygan <tip> ko'tarmayaptilar <mı> eh <tip> eh uch ming dollarsiz qolib ketdik <laughs> sinab olardik lekin beradi bu bu вообще марd мужик hammagaham emas yaxshi ko'rganlariga lekin so'kib ham beradi zo'r so'kadi <laughs> urishib beradi mani yaxshi urishib beradi chunki ijodimga oddiy qaramaydida yo'q yana kimingiz bor kimim voy yo'q ekan odam boshqa yo'q pодpiсчикiga qarab chiqyapman kimga kim tashlag bor ularda hozir uxlayapti bo'lmasa ularga qilib berardi ular uxlashyapti bor yana bitta insonim bor ularni man bekitaman yaqin anaqam opam yoshlari katta opacham ularni bekitaman juda yaxshi inson haqiqiy opa manga ko'p yordam mashhur emas mashhur yo'q e mashhurlar bilan bunaqa yaqin bo'lib ketishingiz yuzdan bir yuzdan bir shu yuzdan kam tushundim rahmat tugadimi vo qanday yaxshi kutganlaringiz bo'ldimi balkim qo'shimcha qo'sharsiz bilmadim qanaqadir man anaqa o'zgaribmanmi bosilgansiz boshqacha boladek gapiryapman oldingi intervyularimda qanaqadir yig'lab такой yurakdan gapiraredim a hozir bo'lsa такой спокойный bo'ldi nimagadir yurakdan gapirmadinizmi yo' yurakdan gapirdim oldingi intervyularimda yurakdan deganda qanaqan jo'sh urib gapirardimda hozir xuddi bir o'ttiztasini ko'rib qo'ygandek qo'ygandak ый gapirib berdi bilmayman yig'lashni unutibmanda yaxshiku yo'q bu yomon odamlarga ko'rsatish shart emas yig'laganni yo'q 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 man va farqi yo'q ko'rsataveraman bu hayotda siz nimani xohladingiz qiling sizni xayolingizga olloh hech qachon ushalib bo'lmas narsalarni keltirmaydi va oddiy narsalarni keltirmaydi qilginiz keldimi qilishingiz kerak u xayolga kelgan ishni yaxshiliklarga qilishingiz kerak yomonliklarni <laughs> emas ya'ni aytmoqchiman man yig'lagim o'zi man dubayda ham plyajga chiqardim kechqurun ko'p yig'lash uchun chiqardim yig'lolmayotgandim <laughs> bitta ikkita quyi quyiq suyuq yosh <laughs> oqaridaa yoshlikdagi <laughs> katta katta quyuq dona dona yong'oqday yong'oqdey yoshlar yo'qolganda man o'shaniga achinyapman qayerga yo'qoldi nima uchun yomon bu sizni yuragingiz bu toshbag'irligingizdan insonlarga nisbatan muhabbat hurmat sevgi hayotda rang ba rangliki yo'qolayotganidan siz hayotni bir xil rangda ko'rishni boshlaysiz qora rangda ko'rishni boshlarsiz или bilmayman qaysi rangna ну bir xil bo'lib qoladi sizga rang hayot unaqa bo'lishi kerak emas hayot rang barang ranglardan iborat bo'lishi kerak hozirgi dubay stressi balkim ta'sir qilayotgan bo'lishi ham mumkin balkim o'sha vaqtga to'g'ri kelib qolgani uchun да moжет balkim yil oxirida yana intervyu bersam sizga beraman moжет o'shanda yig'larman yig'lashingiz shart emas hammasi dildan bo'lsin dilladan самый главный дилda qarang shu bola bilinmaydi shuncha dardi borligini bittasi aytaverardi manga как будто bunda faqat dard bor faqat qiynalganini aytaveradi intervyusida deb mashhur bo'lgandan keyin aytasizda hayotingizda nima bo'layotganini to'g'rimi илi bu xatomi yo'q xato emas boricha ko'rsatganingiz yuz foiz emasku lekin hozir ham yigirma foiz aytdim sizga hozir yuz foizni aytsam bunaqa bo'lib qoladi ko'zingiz yo'g'e shunaqa ham bo'lganmi deysiz ko'p gap bor bu yerda ko'pirni man yopib silliqlab o'tib ketdim lekin shu gaplarga tegishli odamlar ko'rsa o'zi bilib oladi bittada bilib oladi rahmat rahmat man xursand bo'ldim bittasini aytmadingiz shuni aytsa kerak deb o'tirgandim o'zi bo'yanb olgansanku deyaptida fotosessiyada haqiqatdan bo'yanadim o'shanda gapirib chiqqan endi bu odam ham o'zini fikrini aytyaptida hamma o'z fikriga ega lekin men ham uni yaxshi ko'raman ming yomon ko'rsa ham mani man yaxshi ko'raman yaxshi aytmadingizmi mayli akankirishmadim yaxshi bo'ldimi sizni ko'nglingiz to'gimi yo'q yaxshi конечно man o'zimga kerakli javoblarni oldim